Umrim o'tib borgan sari behud bekor, uzun uzun armonlardan yurak bezor. Umidvorman, kechirgaysan parvardigor, pushaymonlar boshlab keldi huzuringa. Farzlarimdan yuki og'ir qarzga botdim, shunday yupun bir hayotiy tarzga botdim. Nafs ustidan shikoyatu arzga botdim, pushaymonlar boshlab keldi huzuringa. Ergashmasam Rasulimiz sunnatiga, dog' emasmi qilmishlarim ummatiga, kechirgaysan ul muhtaram hurmatiga, pushaymonlar boshlab keldi huzuringa. Nega qalbim orzularga qul bo'ladi, orzu yoqqan xayollarim kul bo'ladi, umidlarim tavbalarsiz tul bo'ladi, pushaymonlar boshlab keldi huzuringa. Tun bag'rini qaro qilgan qalbim mening, yelkasiga gunoh ilgan qalbim mening, bugun o'zi yuzin tilgan qalbim mening, pushaymonlar boshlab keldi huzuringa. Qo'llarimda aylanadi tasbihlarim, tillarimda aylanadi tashbihlarim, o'zim amal qilmaydigan tanbihlarim, pushaymonlar boshlab keldi huzuringa. Pushaymonlar boshlab keldi huzuringa.